Yillar kutdim, tunlarim bedor, ishqing uzra bo'ldim-da bemor. Berdi Alloh shukrimni ming bor. O'g'lim, sendan umidim katta. Oppoq o'rab, oppoq taradim. Senga omad, zafar so'radim. Duo qildim, baxting tiladim. O'g'lim, sendan umidim katta. Men yashadim, ko'rdim kunimni. G'am anduhga bo'lab tunimni. O'zing yorit, o'zing dilimni. O'g'lim, sendan umidim katta. Seni dedim, seni dedim, senla tinmadim. O'zim uchun bir ish qilmadim. 5 kunligim bormi bilmadim. O'g'lim, sendan umidim katta. So'qmoqlari ko'pdir yo'llarda, g'arazgo'ylar yurib tillarda. Olib keldim ushbu kunlarga. O'g'lim, sendan umidim katta. Bo'lgin deyman elning iqboli, topgin deyman nonning halolin. Sensan o'zing g'ururim va orim. O'g'lim, sendan umidim katta. Allo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muhammadjon akajonimiz bilan bog'landikmi? Ha, shunaqa opa. Akajonim, ahvollaringiz yaxshimi? Bezovta qilib qo'ymadimmi sizni? Yo'q, Allohga shukr, yaxshi opa. Kayfiyatlaringiz doimo mana shunday a'lo bo'lsin, ilohim ko'z tegmasin. Sizga ayni damda Telegram ijtimoiy tarmog'idagi tabriklarim loyihasidan to'g'ridan to'g'ri jonli aloqada qo'ng'iroq qilib, xonadoningiz mehmoni bo'lib turibman. Loyiha boshlovchisi bo'laman akajon. Sizni bugungi muborak tavallud ayyomingiz, qarshi olgan go'zal yangi yoshingiz bilan loyihamiz nomidan chin qalbimizdan muborakbod etib qolamiz. Rahmat, rahmat, e'tibor. Minnatdorman. Ilohim bunday yoshlarni yana ko'pini ko'rib yurishlik akajonim sizga nasib qilsin. Oila a'zolaringiz, barcha yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' salomat, mana shunday o'ynab kulib yuring akajon. Rahmat, rahmat, aytganinglar kelsin. Ilohim, bugun akajonim bizning loyihamizga siz uchun atalgan chiroyli dilnomalar yetib kelgan. Bir taxmin qilib ko'ra olasizmi? Ushbu dilnomalar egasi qaysi yaqin insoningiz, qaysi mehriboningiz bo'lishi mumkin? Shu onajonim, mehribonim bo'ladi. Albatta akajonim, bir urinishdayoq to'g'ri topdingiz. Ko'nglingiz hech ham adashmadi. Ushbu dilnomani xuddi siz aytib o'tganingizdek, sizni jondan ortiq yaxshi ko'radigan, ikki dunyolarga alishmaydigan mehriboningiz, jannatingiz, onajoningiz Mavludaxon opamiz sizga yo'llab qolganlar. Ularga ukangiz Abdumo'minjon ukajonimiz ham sherik bo'lib qolganlar. Aha. Akajonim, ozgina qimmatli vaqtingizni olsamda, ulardan kelgan dilnomani sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, ey mening jonu jahonim, ko'zimning nuri, g'ururim o'g'lim, suyanchig'im, ishonganim. Sen bugungi tavallud ayyoming, bag'rimni baxtlarga, quvonchlarga to'ldirib dunyoga kelgan kuning, Rasulimizga ummat bo'lgan shukronali ayyoming bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sen mening ishonganim, nurli kelajakka yetaklovchimsan, borlig'im, jonimning bir parchasi, aqlligim, mehribonim o'g'lim, doimo ko'nglimni ola bilganim, har bir so'zing menga mazmun baxshida etadi. Ilohim tani joning sog', umring sermazmun, toleing baland bo'lsin. O'g'lim desam faxrlarga to'lganim, sendan umidim katta. Inshaalloh o'zing o'ylagan niyatlaringga sohib bo'lib, el yurt koriga yaraydigan, onasiga rahmatlar keltirguvchi amallaring bilan hayotingning har bir kuni savobli va xayrli amallarga boy bo'lsin ilohim. Robbimga oshiq pok niyatli o'g'lim, baxtimga hamisha sog' va omon bo'lgin. Boringga shukr, borliging mening eng katta baxtim, eng katta omadimdir. Faxrim ham o'zingdirsan. Seni juda juda yaxshi ko'raman. Sendek o'g'lim borligidan har yerda faxrlanaman. Kim uchun pinhona, kim uchun oshkora qilgan yaxshiliklaring uchun Allohim qadamlaringni biz bilan birgalikda Ka'batulloh va Makkatullohga takror va takror siylasin. Hoji ota bo'lib qalbimiz qo'rida, dasturxonimiz to'g'risida yaxshi kunlarimizda doimo yonimizda yelkadosh bo'lib turgan mehribonim o'g'lim, sen bilan juda juda faxrlanaman. Boringga shukr. Tim qora sochingni ohista silab. Yostig'ingga to'kildi yomg'irday tola. Hamma mehnatimga bir haq so'rayman. Jannatda boshimga toj kiydir o'g'lim. Allohdan so'rayman, hofiz Qur'on bo'l. Sabrli, toza, iymonli bo'l. Istasang tuproq bo'l yoki osmon bo'l. Jannatda boshimga toj kiydir o'g'lim. Men-ku qarzlarimni uzolganim yo'q. Robbimni har kuni yo'qlolganim yo'q. Sendan bir iltimosim bolam. Jannatda boshimga toj kiydir o'g'lim deya onajoningiz, akajonim o'z dilnomalariga yakun yasab qolganlar. Sizni ham ularga aytarli duoli so'zlaringiz, iliq fikrlaringiz bo'lsa, marhamat, sizni eshitamiz. Xo'p, rahmat shunchalik e'tibor uchun sizlarga. Rahmat. Baxtimga sog' bo'lsin, ota bo'ldi shunchalik. Nima ham deyishga til ojiz ona haqida. Albatta, to'ppa to'g'ri akajonim, yana bir bora tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim onajoningiz orzu qilgandek farzand bo'lasiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aytganingiz kelsin, rahmat sizlarga ham. Rahmat kattakon. Qo'y bolam, ezilma, sinovlar kelsa, ko'zlagan manzilga bir kun yetasan. Xudoyim mehribon, omading bersa, o'g'lim, hali sen ham zo'r bo'p ketasan. Nomardga boshingni egmagin aslo, o'zganing haqqiga tegmagin aslo. Qolgani topilar, sog'liging asra, o'g'lim, hali sen ham zo'r bo'p ketasan. Boshingga kelgan g'am ketadi bolam, duoyim falakka yetadi bolam. Bormisan do'stim deb eshiging qoqib, seni tashlab ketganlar qaytadi bolam. Qish o'tib ortidan keladi bahor, sabr qil jon bolam, chekmagin ozor. Meni sendan qancha umidlarim bor, o'g'lim, hali sen ham zo'r bo'p ketasan. Boringga ming shukur, to'q meni ko'nglim, sen bilan hamisha chog' meni ko'nglim. Erta kech duoda sen uchun qo'lim, o'g'lim, hali sen ham zo'r bo'p ketasan. Boshingga kelgan g'am ketadi bolam, duoyim falakka yetadi bolam. Bormisan do'stim deb eshiging qoqib, seni tashlab ketganlar qaytadi bolam. Boshingga kelgan g'am ketadi bolam, duoyim falakka yetadi bolam. Bormisan do'stim deb eshiging qoqib, seni tashlab ketganlar qaytadi bolam.